Assalomu alaykum azizlar, assalomu alaykum bizni kuzatib boradigan aziz birodarlar, xush kelibsiz sizlar bilan yana bir bo'lmoq Xurshid vlog. Aziz do'stlar, 9-chi mini rozgirishni biz startib berdik. Bilet narximiz 500 rubl, общий количество билетов 399 donadan iborat. 60 xil pul kabinetlari bor, ichidan glavnisi 1000 dollar, undan tashqari 200 dollar, 100 dollar, 5000, 3000, 2000, 1000 rubl. Hammasi sizlar uchun yangi bo'lsangizlar, 100 dan ziyod biletimiz ketgan. Ekranda beran asar priyazni qilingan bemalol 500 rubl tashlab o'yinga qatnashing. Agar qatnashga zo'r bo'lib biletlarni yozib ulgursak ertaga finalda o'tkazamiz. Bo'lmasa ertadan keyin inshaalloh finalimiz gazini bosingizlar. Faqat padashkada bo'lganingizda 500 rubl evaziga 1000 dollar YouTubega teng oshingiz bo'lsin. Assalomu alaykum do'stlar, assalomu alaykum barodarlar, xush kelibsiz bizning kanalimizga. Xurshid vlog do'stlar aziz. Narxi biletim 500 rubl, muhim bo'zi va start dodem. Общий количество билетов 690 dona iborat. Главный приз 1000 dollar va 200 dollar, 100 dollar, 5000, 3000, 2000, 1000 rubl hammas baroy shumo gas azaytni ekranimiz bilan asab priyazni dora. Badeli pul 500 rubl ko'rda bo'zba ishtirok qilgan yaz bo'zba inshaalloh bo'zira mek zaroning. Hamma tomon omad mehmon.